Hiç kimsenin yalaşın itibar vermeydi. Hiç kimsenin kaygının itibar vermeydi. Hiç kimsenin ağrının itibar vermeydi. Ama hamma senin hatalarını itibar verdi. Omad kaçan kelişini bilmeyemiz. Belki on yıldan keyin keladi. Belki erta keladi. Şunu asla yoldan çıkalmayın. En boy milliarderler ham qachonlardir oddiy oylarda kelajagi haqida orzular qilgan. Kimlargadir o'xshashni, kimlardandir o'tishni maqsad qilgan va maqsadlarga yetishgan. Qisqa maqsadni katta qo'ying. Faqat olg'a yur, to'xtab qolma. O'zingni o'zing ruhlantir va rahbarlantir. Har doim o'zingni o'zing ayt. Meni hech kim maqsadim yo'lida to'xtatib qola olmaydi. Men kuchliman. Men albatta g'alaba qozonaman. Agar maqsading aniq bo'lsa, unga kuchli shijoat bilan yondash. Faqatgina kuchsizlargina yengiladi. Sen esa kuchlisan. Va shijoatlisan. Unutma, o'tmishda yoki hozirda kim bo'lganing muhim emas. Kelajakda kim bo'lishing juda ahamiyatlidir. Kuchli bo'l.